Akalar, assalomu alaykum. Oldingi safar Kvanjudagi arzon magazinni обзор qilib beruvdim-u. Bu safar undan ham arzon Santa Outlet degani bor ekan. Koreyada juda ko'p filiali bor. Qani, ketdik. Bir chekkadan sekin обзор qilib beramiz. Kiraverishinglarga shunaqa kiyimlar kutib oladi. Har xil narxda bor. 990 dan. Asl narxi 26 ming ekan, кошелёк lar, детский. Bolajonlar uchun shunaqa har xil раскраска, stikerli kitobchalar bor. Albatta olib berish kerak, ilmga pul sarflash kerak. 2900 ga. Nima deyapti? Qarang, ay, dahshat u. Ey, manaqa sharfchalar 790 dan, 1 so'm emas, 790. Qo'liga ham xuddi shu narx. 990 dan, 900 dan kim beradi bunaqa qalam? Kim? Bermaydi hech kim. Qaranglar narxlar, вообще pista pul, точилка lar, o'yinchoqlar. Endi kosmetikaga o'tamiz. Maskalar, qaranglar, narxlar 6900. Endi yaxshilari bular. 3900 dan ham bor ekan. Mana bu yoqda kosmetikalar bor. Unaqa narsalar tushunmayman. Opa singillarga jo'natib qo'ysanglar ancha yaxshi. Narxlar zo'r ekan, lekin arzongina. 2000 dan ekan bular. Har xil сыворотка lar, shu bir balolar 5000, 5,5 ming, 1900. Narxlar qaranglar. Arzonda, Dongdaemunga tushish kerak haqiqatdan. Shu yerdan olib ham tars tars jo'natib olsanglar bo'laveradi. Mana narxlar. Zo'r zo'rlar. Bu yoqda har xil kremlar, qo'l krem, yuz krem, narxlari 2900, 3900, 4,5 ming. Mana kollagen, malagen har xili bor. 4300 dan, 3400 dan. Bu yoqda akalarimiz uchun soqol poqol olgandan keyin yuziga ozgina уход qilib yuboradigan joy. Mana shular ham juda yaxshi brend. O'zim ham ishlatib ko'rganman. 7900 сет набор. Kichkina ikkita ikkitadan тестовый nimasi ham bo'ladi, набор i bo'ladi kichkina. Zo'r. 7900 dan, qaranglar. Har xil body washlar bu yerda ham bor. Kvanjuda обзор qilganimizda narxlari почти bir xil ekan, lekin bu do'konda ko'proq narsa arzon ekan. 2980 dan. Qaranglar, Clearlar bor. Ancha yaxshi narxlar kelsa bo'ladi. Jismon, qaranglar, sifati zo'r. Sifati zo'r ekan, 7900. Bosib yuboradigan joy. Bu yerda ham vitaminlari bor, har xil har xilidan. Tekshirib, tekshirib olaverasizlar. Narxlar lekin bu yoqda arzon ekan. 3900, 4900, 4000, ko'zniki, jigarniki, xullas har xil omega, omega hamma narsasi bor ekan. Xo'p, endi женщин qatoriga o'tamiz, akalar, qaranglar. Bu yoqda ham выбор bor, yaxshi. Narxi arzon ekan naringga nisbatan. Jigar, monti qosqonni qarang, 7900 ekan, ikkita bo'ladi. Sovg'aga zo'r narsada, o'zingiz uyda ishlatsangiz ham bo'ladi, olib ketsangiz ham bo'ladi. Mana har xil qozonchalari, сковородка lari bor. Tefal, вообще zo'r brend. Narxi qarang. Shu narsa Homplusda 45 ming, 50 ming turardi. Bu yoqda 29 ming. Вообще zo'r. Женщин sovun, jigar, 990 ming won ham emas, sovg'aga olsangiz bo'ladi, ey onasini emsin. Narxlar вообще shikalar. Mana shunaqa жидкий sovundan ham bor, 2,5 ming. Zo'r. Mana bunaqa sovunlari bor, 700 dan. Jigar. E, sovg'a salomga zo'r narsada bular. Зубный щетка 390 won. Nima deyapti? Детский sidan. Bilasizlar, детский sifatli bo'ladi. Зубный pastalar 1,5 mingdan, zo'r zo'rlari. 1790. 600, 6900 ekan. Ha, зубный щетка lar 1900, 2900, 2900. Bosib yuboradigan joyi, jigar, sovg'a salomga olsanglar bo'ladi. Premium qaranglar, 3800. Uyga shunaqa oyoq kiyim, kiyimlar turadigan joy qo'yib qo'ysanglar, ancha yaxshi bo'ladi. Narxlari zo'r ekan, 1690, 2,5 mingdan. Uy uchun alohida shunaqa освежитель lar bor, sef qo'ysangiz, dahshat приятный bo'lib turadi, 1,5 mingdan. Bunaqa освежитель qo'yib qo'yasiz, buni sepasiz. Ko'rpalarga, pardalarga sep qo'ysangiz bo'ladi. Bunisi 2900, qarang, jigar. Homplusda shular 10 ming, 15 ming sotiladi. Bu joyda ikkinchi qavati bor. Ikkinchi qavatda shu dush pushga ketadigan narsalarni sotadi. Chiqib o'tirmaymiz, uncha интересный emas. Ustida shular 3000, 4000 turadi, jigar. Bu yoqda 1900. Qarang, sovg'a salomga. Olsangiz bo'ladi, 1,5 mingda. Shunaqa gubkalar bor ekan. 1,5 ming. Mana ayting, jigar, latani. Endi hali qo'l sochiq deydi-yu. 1400, 5 ta. Sovg'a salomga zo'ridan-da bular. Qaranglar, расцветка lari ham chiroyli. Paxta zo'r. Ухочистка lar 690. Daisoda mingni tepasi.